Ay. Ertalab ham bo'lib ketibdi. Xo'p, mayli hozir tashqariga chiqib ko'raychi. Вот такой красавчик bo'libman ertalabda. Mayli hozir men tashqariga chiqib ko'ray, soatni bitta ko'rib olishim kerak undan oldin. Yo'q, soat 10 bo'libdi. Bugun yakshanba bo'lgani uchun anchagina uxlabman. Xo'p, mayli hozir tashqariga chiqib olaman. Kunam yaxshi. Jitel. Jitel bilan gaplashishdi. Jitel nima gap? Aytmoq yaxshi bo'lsa, Yaxshi, rahmat. pochtangga qarang, dars jo'natishgan senga. Ber darsni tashlab ketgan ertalab. Pochtanga? Ha. Hozir. Qanaqadir daftar bor ekan. Ochib o'qigan. Hop, maktab bolalar maydonchasi katta parkovka. Men buni nima qilaman? Xullas, bu prezident kelarkan qishlog'imizga. Nima? Prezident? Ha. Yo, bollovnichli. Yo, hamma salom bo'lsa, men yana o'shani aytib qo'yib, bollovnichli bizning yangi videoroligimizga xush kelibsizlar. Bolli, hozir mana ertalabdan o'zingizlar ko'rayotganinglardek Jitel prezident keladi qishlog'imizga dedi. Endi hozir davomini bilib olamiz nima bo'lishini. Jitel nima bizning qishlog'imizga prezident kelar ekan? Kamchiliklarni o'rganib ketish uchun xullas, mana shu daftardagi darslarni sen prezidentga o'qib berishing kerak. Mana shu darslarni qurib berishingizni talab qilaman deb. Rahmat. Hozir merdan to'liq bilib olamiz. Lekin agar prezident uchun men o'qib beradigan bo'lsam bu narsalarni, meni qishloqda ham obro'yim ko'tarib ketadi va o'zim uchun ham bu yaxshi bo'ladi. Xo'p, Jitel, yaxshimisan? Ignor qildim, mayli. Mana mer, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom aytmoq. Xullas, men bunaqa narsa tashlab ketibsiz, menga nima bu? Xullas, mana shu darslarni sen prezidentdan talab qilishing kerak. Bu qishlog'imizga prezident keladi. Xo'p, shunda men prezidentdan mashinasini so'rashim kerak, mashinasini qurib beringlar deb. Ha. Unda sen uyingga borib tayyorgarligingni ko'r, repetitsiya qil. Xo'p. Yo, bollovnichilar. Men juda ham xursandman. Ertalabdan bunaqa yaxshi xabar eshitish hammaga ham emas. Xo'p, maktab bolalar maydonchasi, katta parkovka, kiyim do'kon, 5 ta uy, fast food, YouTuber studiyasi, bog', kompyuterxona, 2 ta garaj, katta огород, bitta ofis, bankomat apparati. Xo'p. Unda yaxshi. Agar mashina narsalarni bizning qishlog'imizga qurib berishsa juda ham zo'r bo'lar edi. Bu yoqda mana mashinalar turibdi. Mana ham mashinam shunaqa, faqat rangi oq. Mana hozir men betib turibdi-da, mana mashina mashinam. Buni hozir quflab qo'yganman, kalti uyim ichida. Hop, mana yoqda do'stimning mashinasi. Buniki BMW. Qani hozir zavod qilishga harakat qilib ko'raman. Adashmasam kaltsiz zavod bo'lardi. Qani zavod bo'lmayapti shu-da. Bilmadim, kalt kerak menimcha. Nimadir bo'ldi. Xo'p, mayli hozir buni tezroq yopib qo'yaman. Garajini yopib qo'y. Yes, bolalar obunachilar. Endi men prezident bilan aloqada bo'laman va prezidentga mana shu so'zlarni o'qib beraman. Bu hammani ham qo'ldan kelvermaydi. Xo'p, qani shkafni ochaman, hech nima yo'q. Xo'p, lekin men juda xursandman bugun. Yaxshi o'qib bersam bo'ldi ish qilib. Qishloqda ham obro'yim ko'tariladi. Mayli, hozir men shunday mashina narsalarni o'qib berishim kerak prezidentga. Xo'p, maktab bolalar maydonchasi, katta parkovka, kiyim do'kon, 5 ta uy, fast food, YouTuberlar studiyasi, bog', kompyuterxona, 2 ta garaj, katta огород, bitta ofis va bankomat apparati. Endi bo'lsa mer oldiga ham borib kelsam bo'lardi. Menimcha o'sha janob prezident keladigan vaqtdan bo'lib qo'ygandir. Hop, bu yo'lga kiray, qani yuz qo'limni yuvib olay. Suv tugab qolgan aytgancha. Suvga ham pul to'lab qo'yishim kerak. Mayli, fanta ichib olay. Mazza qildim, bo'ldi. Buni idishini albatta musorga tashlaymiz. Ko'chaga tashlash bu yaxshi emas. Bo'ldi. Va endi hozir ko'chaga chiqib mer oldiga borishim kerak. Xo'p. Endi bo'lsa bolalar, men mer oldiga borishim kerak bo'ladi. Xo'p, mer. Qani ekan merimiz? Lekin men
bu xursandchilikni ichimga sig'dira olmayapman. Qanaqa tasavvur qilib berishni ham bilmadim to'g'risi. Xo'p, mayli, mana bu yerda mikrofon turibdi. Janob mer, assalomu alaykum. Boshqa odam ekansiz, uzr. Mer qanili endi, mer qani? Mana ekan-ku mer. Ey, janob mer, nima qilasiz? Uxlayapsizmi? Alo. Alo. Yo'qda turibsan ukam? Boshqa odam ekan, uzr. Mana ayo, bu emas lekin. Hoy. Janob mer, yaxshimisiz? Xullas, men uni tayyorgarligini qilib bo'ldim. Unda ana u yig'iladigan joyga borib, hamma jitillarni aytib tur. Shu joyga yig'ib tur. Men ham hozir boraman. Jitillar hamma hozir yig'iladigan joyga borsin. Jitillar aktiv zalga borsin hamma. Bu yoq aktiv zal deyiladi, lekin bu yoqda zalga o'xshagan joy yo'q. Ochuv havo ustida, lekin bilmadim. Ochiq havo oldida, lekin zal deyishganiga men hayron bo'ldim. Men orqaroqda o'tirganim ham yaxshi, tayyorgarlik qilib o'tiraman, mana shu repetitsiya qilib yaxshisi. Xo'p, mayli unda men ungacha qaytarib o'tiraman. Tak, maktab. Xo'p, yaxshi, u jitillarni to'planib ketishdi. Ana, janob prezident kelyapti. Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar? Unda bugungi majlisimizda, ya'ni yig'ilishimizda ochiq deb e'lon qilamiz. Bugungi yig'ilishimizda hammangiz anchagina manfaat olasiz degan umiddaman. Bugun men bu yerga qishlog'ingizda bo'layotgan kamchiliklarni o'rganish va takliflarni eshitish uchun keldim. Xo'p, bizda davramizga janob Nightboyni taklif qilamiz. Menimcha hech kim qarshi bo'lmasa kerak ularning fikrlarini eshitishga. Men ham qarshi bo'lmagan bo'lar edim, shu uchun davramizga Nightboyni qarshi olamiz. Nightboy, bemalol kelib gapirishingiz mumkin. Xo'p, avvalambor hammaga rahmat, men taklif qilganingiz uchun janob prezident, sizga ham kattakon rahmat. Xo'p, biz qishlog'imizga maktab, bolalar maydonchasi, katta parkovka, kiyim do'kon, 5 ta uy, fast food, youtuberlar studiyasi, bog', kompyuterxona, 2 ta garaj, katta огород, bitta ofis va bankomat apparatini qo'yishinglarni tavsiya berib qolgan bo'lar edim. Sababi bu narsa bizning qishlog'imizga kerak bo'lyapti. Menimcha taklifimizni rad etmaysiz degan umiddamiz, janob prezident. Ha, juda ham o'rinli gap bo'ldi. Va yana kimda qanday taklif bor? Nightboy, sizning taklifingiz menga juda ham ma'qul keldi. Rahmat janob prezident, sizga ham kattakon rahmat bilan taklif qilganingiz uchun. Endi bo'lsa mening gapim. Xo'p, xullas, yana kimda qanaqa takliflar bor? Menda ham ajoyib taklif bor. Mayli janob prezident, yaxshi yetib oling. Mana prezident ham ketdi, down. Down emas endi. Majlisdan keyin boshqa misol qotirdi-yu, atak normalniy. Mana yo'da kortejlar turgan edi-yu, mayli. Xo'p, mer mana prezidentni ham kuzatib oldi. Endi nima qilamiz? Endi hamma jitillar o'z uyiga tarqaladi va tez orada o'sha aytgan darslaringizni qurib beradi. Aha, mana kitob. Yo, bu senda tursin. Agarda qaysidir darslarni qurmagan bo'lsa, talab qilamiz. Men mikrofonni nima qilay? O'zingni uyiga olib kirib qo'y. Kerak bo'lganda olib chiqib berasan menga. Aha, mayli. Mayli jitillar sizga kattakon rahmat. Mayli mer, men ketdim unda. Xo'p. Unda men sekin uyimga ham ketib turaman. Lekin prezident kelgani bir tarafdan yaxshi bo'ldi. Ya'ni endi qishlog'imizda katta o'zgarishlar bo'lishi mumkin deb taxmin qilyapman. Mayli endi bu yo'g'a peshonamizdan yana bilmadim. Mayli bu, xo'p, mikrofonni yaxshisi men yo'q qo'yib qo'ya qolaman. Hech kimga xalaqit bermay turadi. Mana shu burchakda o'z joyida turibdi. Yaxshi. Endi men pastga tushib bir ikkita ishlarimni qilib olishim kerak. Xo'p. Yaxshi. Mayli bolalar, videoni shu joyga ko'rganingiz uchun barchaga kattakon rahmat. Keyingi video roliklarimizda ko'rishguncha bye bye.